Tabiat bilan uyg'un maskan Oqtosh Avenue Resortga xush kelibsiz. Bu Oqtosh tog'yon bag'rida joylashgan kurort va sog'lomlashtirish majmuasidir. Marhamat, qulay o'rnashib oling va bir necha daqiqaga osoyishtalik va xotirjamlik olamiga biz bilan sayohat qiling. Tasavvur qiling, siz ajoyib majmuaga kirib kelyapsiz. Bu yerda 5 ta premium toifadagi apartamentlar binosi, zamonaviy hovli va brend mehmonxona joylashgan. Keling, mehmonxonadan boshlaymiz. Birinchi qavatda lobbi va 250 o'rinli restoran joylashgan. Restoran 44 o'rinli ochiq ayvonga ega. Farzandlaringiz uchun esa maxsus o'yin maydonchalari mavjud. Ular bu yerda maroqli vaqt o'tkazishadi. Endi pastki qavatlarga tushamiz. Bu yerda quyidagi sog'lomlashtirish zonalari joylashgan. Hovliga qaragan panorama oynali basseyn, sport zali, sauna, spa, 72 kishilik VIP kinoteatr, shuningdek o'yin klubi va bilyardxona. Mehmonxonamiz 11 qavatdan iborat bo'lib, ularning 7 tasi yashash xonalari uchun ajratilgan. Bizda bir kishi ham, butun oila ham yashashi mumkin bo'lgan turli xil xonalar mavjud. Mansardaga ko'tarilsak, u yerda 3 ta anjumanlar zali va 292 o'rinli banket zali bor. Tasavvur qiling, banket zalida panoramali oynalar ochilib, shifobaxsh tong manzarasidan bahramand bo'lasiz. Endi tashqariga chiqamiz. Hovlida har bir kishi uchun dam olish va ko'ngilochar joylar mavjud. 3 xil basseyn, umumiy, bolalar va ayollar uchun yopiq basseynlar, tennis korti va futbol maydoni, arqonli yo'llar, sayr uchun ko'tarilgan yo'lakcha va oilaviy bog' barchasi sizning xizmatingizda. Bog'da mevalar terib, yangi siqilgan sharbatdan bahramand bo'lishingiz mumkin. Endi esa majmuamiz haqida umumiy ma'lumotlarga e'tibor qarataylik. 5 ta bino, 464 ta premium toifadagi apartament, basseyn va saunaga ega 4 ta penthouse. Biz binolarning tashqi va ichki bezatish ishlari uchun yuqori sifatli materiallarni tanladik. Buni siz qabulxonaga kirishingiz bilan his qilasiz. Apartamentlar interyeri esa estetika va qulaylik uyg'unligini namoyon etadi. Binolarning har bir qavatida tayyor ta'mirlangan va jihozlangan qulay apartamentlar joylashgan. Ushbu apartamentlar egalari ularni yashash uchun tayyorlash bilan bog'liq barcha tashvishlardan ozod bo'ladilar. Yakunlab aytamizki, qulay va maroqli vaqt o'tkazish uchun barcha sharoitlar Oqtosh Avenue Resort majmuasida mujassam. Sizning yangi apartamentingiz allaqachon sizni kutmoqda. Keling, bu ajoyib makonni birga kashf etaylik.